Ana ishim yurishmayapti, ishim orqaga ketib qolyapti, mashinamni avariya qilib qo'yapman, yo'kida boshimdan tashvish chiqmayapti, har qadamimda muammo kelyapti deb yurgan bolalar bo'ladi-yu. Ha. O'shalarga mana bitta gapim bor, maslahatim bor. Xohlasanglar videoni o'tkazib yuboringlar. Nimaga unaqa bo'layotgani sababi nimasligi aniq fakt bilan keltirib beraman. Nega deb o'ylaysan, Ozod bilasanmi? Yo'q, nega? Bilasan o'rtoq, 2 yil oldin men bitta qiz bilan gaplashib yurardim. 2 yil oldin bitta qiz bilan gaplashib yurardim. Rostdan yaxshi ko'rganman, birga yurganman o'rtoq. Bilaman. Bilasan-a? Ha. O'sha payt o'rtoq ishlarim shunaqa orqaga ketgan. Shunaqa ishlarim orqaga ketgan. Nima demoqchiman? Agar qachon harom xaraj yo'ldan qaytadigan bo'lsangiz, harom xaraj yo'ldan qaytadigan bo'lsa, mayli bu videoni ota-onam ko'radi, ko'rishsin. Men yaxshi yo'lga qaytdim, o'rtoq. O'sha qizni yig'ishtirib yubordim. Ko'rding, 2 yil bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. 2 yildan beri tinmay o'sayapman. Har kuni ishlarim tobora oldinga ketyapti, o'rtoq. Mani realniy maslahatim nima bilasizlarmi? Mana shu yig'ishtiringlar. O'sish xolos-mi, rivojlanish xolos-mi, qizlar yo boshqa hamma narsa yig'ishinglar. U sizlarni barakanglarni prosta kesib tashlaydi. Yig'ishtiringlar, o'zini vaqti keladi. Sizlar zo'r pul topinglar, yaxshi ishga joylashinglar, yaxshi ish qilinglar. Allohning o'zi shunaqa sizlarga shunaqa baraka yog'diradi. O'zinglar ishinglar yurishib ketganini o'zinglar bilmay qolasizlar. Ular shunaqa. Mani gapim kimgadir og'ir botib ketgan bo'lishi mumkin. Mani gapim sizlarga yoqmagan bo'lsa, kommentarda so'kmanglar, faqat iltimos. Prosta videoni o'tkazinglar bo'ldi. Ne interesi bosib, ne interesi qo'ysangiz mayli qaytib keladi deb deyman. Mana shunaqa. Mana bu meni rostdan akalik, ukalik